avvalambor assalomu alaykum zrz kanalini qadrli obunachilari sog'misizlar salomatmisizlar o'rtoqlar mendan juda ko'pchilik so'ragan moshinani sizlarga pul toparda taqdim etaman bir akam sotmoqchi ekan mendagi bor ma'lumotlarni yetkazraman qolgan ma'lumotlarni egalaridan bemalol olishlaringiz mumkin ekrani past tomoniga telefon nomerlarini qo'yib qo'yaman qiziqtirgan o'zlaringiza biz sizlarga yetkaza olmagan egalaridan olishlaringiz mumkin video roligimiz yoqsa lak bosib qo'yish esidan chiqmasin kanalimizda mehmonlar albatta obuna bo'lishni unutmang do'stlar qani bo'lmasam boshlayveramiz gaz ellik uchda yangi pska gaz ellik uch o'n to'rt deganlaridan ekan o'rtoqlar bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda ishlab chiqarilgan ekan moshina yaxshi holatda ishlab turgan deyapti samовал yuk o'zi ag'daruvchiga dokumentlari bo'lgan ekan beshta gaz balonlari bor ekan motor yaxshi хadavoy yaxshi korobka zil balonlar oldi rossiyskiy ikki yuz qirq deyapti orqa balon zil ikki yuz oltmish xitoy deyilyapti moshina aka ishga tayyor oladi faqat minadi bu moshinani boshqa hech qanaqa aybi yo'q deb shunaqa deyapti moshinani nima deydi mana e, dokument ham pas, tex pasportni ham ko'ryapsizlar yuk o'zi ag'daruvchi moshinani hech qanaqa kamchiligi yo'q oladi faqat minadi deyapti bizdagi bor ma'lumot mana shu o'rtoqlar ko'p ma'lumot berolmaymiz bizdagi ma'lumotlar yo'q balonlarni ko'rib turibsizlar moshinani holatini ham ko'rib turibsizlar narxiga keladigan bo'lsak narxini yetti ming sakkiz yuz dollar albatta kami bor barter variantlarini o'zlari bilan bemalol kelishib sotib olishlaringiz mumkin telefon qilasizlar aloqaga chiqib barcha ma'lumotni olib bitta ustangiz bilan borib ko'rib sotib olishingiz mumkin moshinani manzili toshkent viloyati toshkent tumanida ekan teleon qilalariz bitta lokatsiya tashlab beradi lokatsiya orqali borib sotib olishlaringiz mumkin menimcha moshinani narxini arzon aytdi yetti ming sakkiz yuz dollar normalniy narx o'rtoqlar bemalol sotib olsalaringiz bo'ladi bizdagi bor ma'lumotlar mana shular bo'ldi qolgan ma'lumotlarni yana bir bor aytaman egalaridan olishlaringiz mumkin biz sizlarga yetkazib berolmagan ma'lumotlarni agarda sizlarda ham sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz yoki ishlab chiqarish bizneslaringiz bo'lsa bizlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin telegram nomerlarimiz bor primoy telefon qilishlaringiz ham mumkin telegramdan yozishlaringiz ham mumkin tepadagi reklama xizmati deb qo'yilgan nomer bizni nomerlarimiz o'rtoqlar telefon past tomondagi telefon nomer moshinani egalarini nomerlari videoroligimizni diqqat bilan ko'rishlarigizni tavsiya qilardim juda ko'pchilik bizga telefon qilib moshinani egalari moshinani so'rayapti unaqa emas o'rtoqlar reklama xizmati deb qo'ygan nomer bizni nomerlarimiz bizneslaringiz bo'lsa yangi tadbirkor bo'lsalaringiz tadbirkorlik faoliyatlaringizni rivojlantirmoqchi bo'lsalaringiz reklamasiz biznes biznesemas deganlaridek reklama qilib beramiz do'stlar aloqaga chiqishlaringiz mumkin ko'p gapirib bo'lsak albatta uzr reklamada katta o'rtoqlar bemalol foydalanishlaringiz mumkin sog' bo'lasizlr salomat bo'lasizlar keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha